Yo'lga otlandikmi harakat ishtirokchisiga aylanamiz. Bu ibora barchaga birdek aytilgan va bunga barchamiz amal qilishimiz darkor bo'ladi. Demak, sizni yo'llarda harakatlanishingizda xavfsizlikni ta'minlab turuvchi, yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi, kerak bo'lsa tanbih beruvchi soha xodimlari ham mas'ullar sifatida ushbu iboraga amal qilishyaptimi? Bugun Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida aynan xodimlar bilan bog'liq huquq buzarliklar, mansab vakolatini suiiste'mol qilish holatlari va joriy yilning 2 oyi mobaynida hududlarda yo'l transport hodisalarining oldini olish, targ'ibot va yo'l infratuzilmasi borasida amalga oshirilgan chora-tadbirlar xususida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda yo'l patrul xizmati xodimlariga ichki ishlar vazirligining tegishli buyruq talablari doirasidan chetga chiqishi, korrupsion holatlar, bu harakatlar salbiy oqibatlari haqida boshqarma boshlig'i o'rinbosari tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. O'zining namunali xizmati bilan o'rnak bo'lib kelayotgan qonun ustuvorligini ta'minlashda va huquqbuzarliklarga qarshi kurashishda safdoshlariga o'rnak bo'lgan. Huquqbuzar haydovchilar tomonidan taklif etilgan porani rad etib, bu haqda o'z vaqtida to'g'ri qaror qabul qilgan 2 nafar yo'l patrul xizmati inspektorlariga Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining 7 million va 3 million so'm pul mukofotlari topshirildi. Shundan so'ng Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'i tomonidan shaxsiy tarkibga xizmat sifati tuman shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlarining hududida olib borayotgan faoliyatidagi kamchiliklar, saf bo'limi bo'linmalari yo'l patrul xizmati xodimlarining fuqarolar bilan munosabatga kirishish jarayonida muomala madaniyati va huquqiy bilim saviyasini bugungi holatini tanqidiy muhokama qilib, mas'ullarga bu borada chora-tadbirlar ishlab chiqish va xizmatning nufuzini oshirish, qonun ustuvorligini ta'minlash yo'lida belgilangan me'yor talablaridagidek xodimlarni tarbiyalash borasida ko'rsatma berildi. Yig'ilishdan so'ng xizmatda foydalanish uchun biriktirilgan transport vositalari ko'rigi tashkil etildi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i tomonidan har bir xizmat avtomashinasining texnik va saqlanish holati ko'rib chiqildi. Bunda xizmat avtomashinasining tozaligi, soz va shayligi, barcha mexanizmlarning ishchi holati va tegishli hujjatlari nazoratdan o'tkazildi. Ayrim xizmat avtomashinalaridan foydalanish talablarini buzgan xodimlarga nisbatan ta'sirli choralar ko'rish va ushbu aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish uchun topshiriqlar berildi. Bu kabi nazorat profilaktik tadbirlar Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi shaxsiy tarkibi bilan har chorakda o'tkazilishi va xizmat intizomiga rioya qilmagan xodimlar bilan tegishli choralar ko'rilishi haqida belgilanib olindi.